Fariddin Attor ilohiynoma Hazrat Yusuf va Ibn Yamin hikoyati. Kirib Ibn Yamin duch keldi baxtga, o'zi bilan Yusuf o'tqazdi taxtga. Yusuf tutmuş edi yuzga niqobni, niqob to'skaymidi ul oftobni. Va lekin bilmas erdi Ibn Yamin, uning yonida erdi joni shirin. Gumon aylardi sultonu aziz ul, u bilsin qaydanam joni aziz ul. Agar ul jonga malham bo'lmas erdi, azizu jovidon ham bo'lmas erdi. Yusuf yoniga o'tqizdi uni uchun, hijolat ichra ekmish erdi boshin. Yusuf so'z ochdi, ko'p shirin gapirdi, nechuk ahvoli deb Yaqubni so'rdi. Anga Ibn Yamin xat berdi, shunda yozilmish erdi Yaqub holi unda. Olib maktubni Yusuf bag'ri yondi, turib farzandlari yoniga bordi. Kelinglar, tong yeli esmish dedi ul, bobongizdan xabar yetmish dedi ul. Ne dermiz? Ochdilar maktubni oxir. O'pib so'ng surdilar ko'zlarga, bir o'qib mazmuniga ham yetdilar. So'ng chekib g'am ohu faryod etdilar. So'ng hamma ko'zlarda hasrat yoshi erdi. Ne hasrat, balki hayrat yoshi erdi. Yusuf farzandlariga taskin aytdi, yupatdi. So'ng o'zi taxtga qaytdi. Yig'ildi arxli arkon, bo'ldilar jam, aroda etdilar shay sufrani ham. Yusuf ko'z tashlabon amr ayladi chun, Yaqub farzandlari ayting kirishsin. Ularni o'tqizinglar ikki, aka bo'lsin uka yonida toki. Ular juft bo'lib o'ltirdi. Shunda boqib Ibn Yamin oh chekdi. Shunda bu mahfilda u yolg'iz qolmish erdi. Qani yonimda Yusuf bo'lsa derdi. Yusufni yod etib yig'lar edi ul, yurak bag'rini ko'p tig'lar edi ul. Chu andin so'rdi Yusuf, shohi ahror, nechuk yoshing to'kar sen, muncha kimzor? Dedi, yolg'iz qolib men g'am chekarmen, shu bois ko'zlarimdan yosh to'karmen. Bor erdi bir og'am, ayrildim ondin, biz erdik bir atoyu bir anodin. Yo'qoldi, bo'ldi g'oyib, ketdi butkul, birov bilmas bugun qaylardadir ul. U bo'lsa menga hamdam bo'lg'ay erdi, kelib yonimga chun o'ltirg'ay erdi. U yoshlar to'kdi boz, etsak xulosa, uning ko'z yoshiga lim to'ldi kosa. Chunon ashkin oqizdi, g'amga pishdi, ki bundoq g'amni kimsa ko'rmamishdi. Yusuf ul ashki xunborni ko'rgach, bu yanglig' nolayu zorini ko'rgach, dedi, bas yig'lama ey naqdi jon sen, meni Yusuf deb o'yla shu zamon sen. Senga hamkosadir men, tingla birdam bo'lurmi mendan ortiq
senga hamdam. Aroga sufrachi so'z oldi nogoh, bu kosa ashk ila to'lmishdir ey shoh. Ne ashkdir ashku xun, qandoq icharsen, ravomi senga chun, qandoq icharsen. Anga Yusuf dedi, jim bo'lmog'ing xush. Bu g'amdin tushdi, shul jonim aro jo'sh. Simirg'aymen bu qondin jonga jon men, bu qon yanglig yana topkum qachon men. Yetimdir qonini itsam shu asno, yetishgay shu zamon jonimga bahro. Yaqub farzandlaridan keldi bu so'z, u yoshdir garchi barnodir dilafroz. U yoshdir bilmag'ay odobi mulkni, hukmdor oldida rasmu sulukni. Shu bois qo'rqamiz andin ne o'tar, bu yanglig shohga chun xizmat etar ul. Javobin berdi shunda Yusufi xub, ajab shoistadir farzandi Yaqub. Kishi kim gavhari Yaqub emish ul, ne qilsa yaxshi bo'lg'ay xub emish ul. Keyin dediki, aytgil ibn Yamin, yuzing sarg'aydi mundoq ne sababdin? Dedi kuydirdi ul Yusuf firoqi, yuzim sarg'aytirdi vasli ishtiyoqi. Dedi Yusuf, yuzing sarg'aytirdi hijron, ne bois sochlaring mundoq parishon? Dedi, yo'qdir onam ul g'amg'uzorim, shu boisdan parishon ro'zg'orim. Dedi Yusuf, otangning so'yla bir gal, yo'qolmishdir uning bir o'g'li derlar. Dedi, ko'rmas ko'zi ojiz erur ul, Yusufdan ayrilib yolg'iz erur ul. Mudom o't ichra ul so'zon ichinda, kunu tun kulbayi eg'zon ichinda. Kunu tun yosh to'kib xunobga botmish, dema xunob uni girdobga botmish. Yusufni eslabon ulzorlar erdi, meni kel deb qoshiga chorlar erdi. Nechuk aytay uning so'zlashlarini, Yusufni yo'qlabon bo'zlashlarini. Agar tosh bo'lsa ham evrilgay erdi, erib bu g'am aro qon bo'lg'ay erdi. Yusuf tinglab bu so'zni egdi boshin, Yaqubning holiga sel qildi yoshin. Yashirgay erdi lek bermas edi sir, qoshida bo'ldi haq elchisi hozir. Dedi, ochgil yuzing, g'am muncha yersan, shirin so'z oqilu qudratli ersan. Niqobi shilta qo'l yo'q erdi tobi, yuzidan oqibat tushdi niqobi. Boqib ibn Yamin ul chekdi bir oh, shirin joni tanidin chiqdi go'yo. Diliga tushdi o't bu evrilishdan, chekib nara yiqilib ketdi xushdin. Hushiga keldi 101 chora birlan. Yusuf dedi anga, ey xulqi ko'rkam, ne bo'ldi senga kim tark aylading xush? Sabab ne tushdi shu joning arojo'sh? Dedi ibn Yamin, bilmamki kimsen, azizdirsenmu yo Yusufdirsen. Seni Yusuf degayman chun mukammal, sabab kim necha bor ko'rganman avval. Yusufdirsen magar bu etganing ne? Yusuf ersang meni ranjitganing ne? G'arib menda yo'q andoq paribol, tushuntir, sen bilarsen ne emish hol.
birov kim garmini afsona dermish, angi aqlu xirat begona ermish. Erur jon pardasida oshnoying anningla bo'lmish erdi mojaroying. Gar unga bo'lsa birdam ishtiyog'ing, olarding xalqi olamdin sabog'ing. Agar unga diling begona bo'lg'ay, bu gaplar senga bir afsona bo'lg'ay. Dilingda bo'lmasa gar oshnolik, ishingda bo'lmag'ay ul rushnolik. Agar ul oshnolikdin asardir, ishingda qurbi hazratdin samardir. Kishi kim bo'lsa haq birla hamisha, hamisha aylagay ul haqni pesha. Qolur ul haqni deb haq birla jovid, yiroqmas soyadin odatda xurshid.